dehlillik yigirma uch yoshli Joti yetti oylik homilador ammo farzand o'ziniki emasligini biladi u yetti ming dollar haq evaziga farzand ko'ra olmaydigan oila uchun homilani muddatiga yetkazib berishga rozi bo'lgan o'n yetti yoshimda erga tekkandim erim ishsiz ekanligini menga aytmagan yolg'on gapirgan meni kaltaklardi ham ikki bolamni olib uydan chiqib ketdim birov uchun homilador bo'lishga rozi bo'ldim bolalarim hozircha kichik va har xil savollarni so'ramaydilar vrach kumari ham yaqinda boshqalar uchun qiz tug'ib berishga kelishib olgan bu klinikaga kelib sog'lig'ini tekshirtirib turadi olgan pulini uch yoshli o'z qizini boqish uchun sarflaydi nima ham qila olaman pul topish uchun buyragimni sotaymi ish yo'q ayollar uchun ish topish juda qiyin u kelajakda ham boshqalar uchun homilani muddatga yetkazib berishni istaydi lekin endilikda bu narsa oson bo'lmasligi mumkin hukumat birov uchun homilador bo'lishni man qilmoqchi farzandsiz oilalar buni eshitib shoshilinch ravishda bolali bo'lib qolish yo'llarini izlay boshladilar avvallari birov uchun homila olib yurish talabi oyiga bitta ikkita bo'lardi hozir bu kabi talab to'rt barobarga oshib ketdi ular uchun homilani olib yurishga tayyor qizlar ham yetarli emas agarda bu qonun tasdiqlansa noqonuniy yo'llar bilan bu ishni qiluvchilar ham ko'payishi kerak birov uchun homilani olib yurish haqidagi qonunni parlament tasdiqlagan endi sano ham ma'qullasa tijoriy yo'lda birov uchun homilani olib yurish kelajagi o'zgacha tus olishi mumkin